Andijon tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi murabbiyi hamda uning bir nafar jinoiy sherigi boshqa bir fuqarodan 7000 AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur qonun buzilish holati fosh etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Andijon tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi murabbiyi hamda uning bir nafar jinoiy sherigi Andijon tumanida yashovchi fuqaroning bir ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lganligi to'g'risidagi audio yozuvlarni ayolning oila a'zolariga va huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim qilib sharmanda qilishlarini aytib, ushbu harakat bajarmaslik evaziga talab qilingan 7000 AQSh dollarini olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv ishlari davomida sport maktabi murabbiyi hamda uning sherigi shu yilning iyun oyi oxirlarida fuqaroning sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarini oshkor qilmaslik evaziga 3000 AQSh dollari miqdordagi pullarni ham tovlamachilik yo'li bilan olganliklari aniqlandi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek har qanday noqonuniy xatti-harakat baribir bir kun kelib fosh bo'ladi. Jinoyat uchun esa jazo muqarrar. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.